Hisob-kitob dahshat bilan boshlanadi. Farishtalar saf-saf bo'lib kelishadi. Hisob tugab, odamlarni do'zaxga yoki jannatga yuborishlaridan oldin eng dahshatli hodisa sodir bo'ladi. Bu do'zaxni mahshar maydoniga olib kelishlari. Bu olovdan ikki ko'zli ko'ra oladigan va ikki quloqli eshita oladigan va tili bilan gapira oladigan maxluq chiqadi. Jahannam bu shunchaki qandaydir chuqurlik emas. Bu qutilgan dahshatli maxluq. Uning esa 70 ming jilovi bo'ladi. Har bir jilovini 70 ming farishta sudrab yuradi. Bundan da dahshatli va qo'rqinchli manzara bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Umar radhiyallohu anhu ga aytar edilar: "Garchi sen 70 payg'ambarning qilgan yaxshiliklarini qilsang ham, o'sha vaqt sen baribir qo'rqasan. Allohning har bir maxluqoti, payg'ambarlar va solihlar, iymon keltirganlar va iymon keltirmaganlar ham bu kuni qo'rqinchdan tizzalariga yiqiladilar va Allohdan najot berishini so'rab duo qilishadi. Jahannam olovi qaynab toshadi va u yon atrofga qaraydi. Odamlar pastga qaraydilar va qo'rquvdan ko'zlarini ko'tara olmaydilar. Hoy odam bolalari, iblisga itoat qilmaslikka ogohlantirilmagan edingizmi? Sizlar faqat Allohga itoat qilishingiz kerak edi va mana shu to'g'ri yo'l edi. Nahotki siz buni tushunmagan edingiz? Nahotki siz buni bilmagan edingiz? Alloh taolo va ularga sag'ir olovi, qizib turgan jahannamni tayyorlab qo'ydik degan. Sag'ir bu qattiq qizitilgan do'zaxdir. Alloh taolo yana aytadi: "Yo'q, albatta u jahannam kuchli alangadir. U chaqiradir. Orqaga ketgan va yuz o'girganni va molni yig'ib berkitganni, boshning terisini sidirib oluvchidir." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jahannam olovining qanchalik issiq bo'lishini shunday ta'riflaganlar. Payg'ambarimiz: "Sizning ushbu odam bolasi yoqadigan olovingiz jahannam haroratining 70 juzidan 1 juzdir" dedilar. Allohga qasamki, agar o'shaning o'zi bo'lsa ham albatta kifoya qilar edi deyishdi. Albatta u jahannam olovi bundan 69 juz ustun qilingan. Har biri buning harorati mislichadir dedilar. Yana rivoyat qilinadiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam jahannam: "Ey Robbim, mening ba'zimni yeb yubordi" dedi. Bas unga 2 nafasga izn berdi. Qishda 1 nafasga, yozda 1 nafasga. Siz duch keladigan eng shiddatli issiq va eng shiddatli sovuq ana o'shandandir dedilar. Jahannamda eng yengil azob tortuvchi odamning holiga bir nazar soling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Dar haqiqat, do'zaxdagi eng yengil azoblanadigan kishining oyog'iga olovdan bo'lgan kovush kiydiriladi va olovning issiqligidan miyasi qaynab turadi. Xuddi olovli o'choqqa o'xshab, undan olov alangalanib turadi. Qornidagi axlat oyog'idan chiqib ketadi. Do'zaxda eng qattiq azoblanayotgan men bo'lsam kerak deb o'ylaydi u. Holbuki u eng yengil azoblanayotgan kimsadir. Alloh bizga rahim qilsin." Jahannamning chuqurligi haqida esa Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning quyidagi hadislarini eshitishimizning o'zi kifoya. Imom Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadi: "Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bilan birga edik. Birdaniga gumburlagan ovozni eshitdik. Shunda Rasul akram: 'Bu nima bilasizlarmi?' deb so'radilar. Alloh va Rasuli bilguvchiroq dedik. "Bu 70 yil oldin jahannamga tashlangan toshdir. Hozir uning qariga yetdi" dedilar. Do'zaxning chuqurligi unga otilgan tosh 70 yildan so'ng tubiga yetishi bilan o'lchanar ekan. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bosh suyagiga ishora qilib, agar shuning mislicha tosh bo'lagi osmondan yerga tashlansa, bu 500 yillik yo'ldir, yerga kechasidan oldin yetadi. Agar uni do'zax olovi silsila boshidan tashlansa, uning asliga yoki qariga yetguncha 40 yil kecha-yu kunduz yuradi dedilar. Bundan do'zaxning chuqurligi osmon bilan yerning orasidagi masofadan juda ham chuqur ekanligi chiqadi. Qiyomat kuni keldi va osmon qop-qora bo'lib ketadi. Har bir odam o'zining amal kitobini qo'liga oladi. Va sen agar kitobingni o'ng tarafingdan olsang,
xavfsizlikda bo'lishingni bilasan. Lekin agar uni chap tarafingdan olsang, sen baxtsizsan. Ba'zi odamlar chap qo'llarini orqalariga berkitishadi. Xuddiki kitobni o'ng qo'ldan olishdan tashqari boshqa chora qoldirmayotgandek. Iymon keltirgan va solih amal qilganlar u kunda xursand bo'lishadi. Lekin iymon keltirmagan va gunohlar qilganlar esa qo'llarini yashirishga urinadilar. Lekin ularning kitobi baribir chap qo'llariga kelib tushadi. Seni isming bilan chaqirishadi. Senga kitobing beriladi va unda sen qilgan barcha amallaring yozilgan bo'ladi. Sen hisob qilinasan va sening hayoting va amallaring mahshar maydonidagi barcha odamlarga namoyish qilinadi. Milliard odamlarning qarshisida. Sening har bir amaling, nazaring, yozgan yoki o'qigan har bir narsang kimdir kitobidagi yozuvlardan rozi emasligini, u bularni qilmaganini aytadi. Shunda uning tana a'zolari tilga kirib gapirishadi. Qo'llari va oyoqlari, ko'zlari va quloqlari tilga kirib, ular qilgan har bir narsani, ko'rgan va eshitgan har bir narsalarni aytib berishadi. Ular unga qarshi guvohlik berishadi. Va inson aytadigan birinchi narsa bu o'zining a'zolariga la'nat aytish bo'ladi. Va axir men sizlarni do'zaxdan saqlab qolmoqchi edim-ku deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Do'zaxga 1000 yil o't qo'yildi. U qip-qizil bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U oppoq bo'ldi. So'ngra unga yana 1000 yil o't qo'yildi. U qop-qora bo'ldi. U qop-qora zulmat kabidir. Alloh taolo aytadiki: So'ngra albatta sizlar, ey qayta tirilishni yolg'on deguvchi gumrohlar, shak shubhasiz jahannamning o'rtasida o'sadigan zaqqum daraxtidan yeguvchi, undan qorinlaringizni to'ldirguvchidirsizlar. So'ng uning ustiga qaynoq suvdan ichguvchi, ichganda ham tashna, to'ymas tuyalar kabi ichguvchidirsizlar. Dar haqiqat, u do'zax qa'rida o'sadigan bir daraxtdir. Uning butoqlaridagi mevalari xunuklikda xuddi shaytonlarning boshlariga o'xshar. Bas ular, ya'ni do'zaxiylar, albatta undan yeb, qorinlarni to'ldirguvchidirlar. So'ngra albatta ular uchun uning zaqqum mevalarining ustiga qaynoq suvdan aralashtirilur. Ya'ni ularga majburan qaynayotgan suv ichirilur. So'ngra albatta ularning yana qaytadan do'zaxga qaytishlari bordir. Ya'ni qaynoq suv ularning butun ichki a'zolarini kuydirib bitgandan so'ng, endi do'zax o'ti ularning badanlarini kuydirur. Ular qizigan do'zaxga kirur, qaynab turgan buloqdan sug'orilur. Uning, ya'ni har bir kofir kimsaning oldida jahannam bordir. Jahannamda unga yiringli suvdan berilganda, uni yutmoqchi bo'ladi-yu, tomog'idan o'tkaza olmaydi. Unga har tomondan o'lim keladi-yu, u o'la olmaydi. Agar ular tashnalik shiddatiga chidolmay suv so'rasalar, ularga eritilgan, dog'langan yog' kabi yuzlarni kuydiruvchi suv berilur. Naqadar yomon ichimlik u, naqadar yomon joy u. Ibn Abbos payg'ambarimiz alayhisalomdan shunday deganlarni rivoyat qiladi: Agar dunyo dengizlariga zaqqumning bir tomchisi to'kilsa, dunyo ahlining butun hayotini buzadi. Bir tomchisi shunchalik bo'lsa, taomi zaqqum bo'lgan kishining holi ne kecharkan? Anas radhiyallohu anhu aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Alloh sizlarga targ'ib etgan narsalarga rag'bat qiling. Alloh sizlarni qo'rqitgan narsaning azobidan, jazosidan, jahannamdan saqlaning. Agar siz yashayotgan bu dunyoga jannatdan bir parcha tushsa, hayotingiz nihoyatda go'zal va ko'rkam bo'lib ketardi. Agar unga do'zaxdan bir parcha tushsa, butun hayotingiz bulg'angan bo'lardi. U kunda odamlar bir-birlarini ayblashadi va Allohdan bir-birlariga azobni kuchaytirishni so'rashadi. Ular aytishadi: "Ey Robbimiz, ular bizni zalolatga yetakladilar. Ularning olovdagi azoblarini ko'paytirgin. Ular falonchilar bizni zalolatga ketkazdi" deyshadi. Va shayton ularni yomonliklarga yetaklaganini ro'kach qilishadi. Shunda iblis aytadi: "Dar haqiqat Allohning va'dasi haq edi. Men esa sizlarga va'da berdim, lekin va'damda turmadim. Sizlarning ustingizdan mening hech qanday hukmronligim yo'q edi. Men shunchaki sizlarni chaqirdim, sizlar esa menga ergashdinglar. Shuning uchun bugun meni malomat qilmanglar, balki o'zingizni malomat qiling. Men bugun sizlarga yordam bera olmayman. Sizlar ham menga bugun yordam bera olmaysizlar. Oldin sizlar menga ibodat qilganingiz uchun men javobgar emasman. Va hali do'zaxdan musulmonlardan bo'lgan gunohkorlar chiqishmas ekan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jannatda xotirjam rohatlana olmaydilar va Allohdan ularni chiqarishini so'raydilar. Alloh unga do'zaxdan bir guruh gunohkorlarni chiqazib, jannatga olib kirishga izn beradi.
So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yana qolgan musulmonlarni qutqarishni Allohdan so'raydilar va Alloh unga ruxsat beradi. Va bu bir necha marotaba takrorlanadi. Keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam aytadilar: "Men yana so'rashga uyalaman. Do'zaxda hali ham musulmonlar qolgan bo'ladi. Payg'ambarlar va farishtalar ularga shafoatchi bo'lishadi." Va Alloh aytadi: "Payg'ambar shafoatchi bo'ldi va farishtalar shafoatchi bo'ldi. Endi esa mening shafaatim qoldi." Shunda Alloh jahannamdan har bir iymon keltirgan mu'minni olib chiqadi. Qalbida zarracha bo'lsa ham la ilaha illalloh bo'lgan odamni olib chiqadi. Qadrli birodarlarim va opa-singillarim, men sizlardan bir narsani iltimos qilmoqchiman. Aynan hozir videoni to'xtatib, qalbingiz bilan la ilaha illalloh, Allohdan o'zga iloh yo'q denglar. Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad Allohning bandasi va rasuli deb guvohlik beraman denglar. Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Jahannamda 70 ming vodiy, har vodiyda 70 ming dara, har darada 70 ming ilon va chayon bor. Kofir va munofiqlar bu vodiy va daralarning barchasidan o'tmagunicha jahannamning nihoyasiga yetmaydi. Jahannamning 7 darvozalari mavjud bo'lib, bu eshiklar ustma-ust qurilgan. Ular quyidagi tartibda joylashgan. Eng tepadagi eshikning nomi Jahannam, keyin Saqor, keyin Lazzo, keyin Xutoma, keyin Sag'ir, Jahim va Hoviya deb ataladi." Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Do'zaxda yo'g'onligi tuyaning bo'ynidek keladigan ilonlar bor. Ular bir marta chaqsa, og'rig'i 40 yilgacha davom etadi. U yerda egarlangan hachirdek chayonlar bor. Agar ular bir marta chaqsa, harorati 40 yilgacha ketmaydi. Bu ilon va chayonlar dunyo hayotida baxil, badxulq, odamlarga aziyat beruvchi kishilarga yopishadi. Kimki bunday yomon xulqlardan saqlansa, dunyoda o'xshash yo'q, o'sha ilonlardan saqlangan bo'ladi. Jahannam holatlaridan birma-bir ogoh bo'lar ekansiz. Jahannamiylarning jussalarini hech tasavvur qilganmisiz? Alloh taolo ularni eniga va bo'yiga haddan ortiq o'stiradi va shu katta jussalar orqali jahannamiylarga azobini ziyoda qiladi. Do'zaxiylar olovning yondirishi-yu, ilon va chayonlarning chaqishini bir daf'ada butun a'zolari bilan his etadilar. Abu Hurayra payg'ambarimiz alayhissalomning shunday deganlarini rivoyat qiladi: "Do'zaxda kofirning tishi Uhud tog'icha, terisi 3 kunlik masofa miqdoricha bo'ladi." Rasul akram dedilar: "Do'zax ahlining pastki labi ko'kragigacha osilib tushgan, tepasi yuzlarini yopadigan darajada yuqoriga ko'tarilgandir." Alloh taolo Niso surasining 56-oyatida aytadi: "Qachonki terilari kuyib bitishi bilan haqiqiy azobni totib ko'rishlari uchun o'rniga boshqa terilarni almashtiramiz." Bu oyatning tafsirida Hasan Basri shunday deydi: "Do'zax kofirlarni har kuni 70 ming marta yeb tugatadi. Har yeb tugatganda ularga oldingi holingizga qaytinglar deyiladi. Keyin ular oldin qanday bo'lsa, yangi azob uchun yana shunday holatga qaytishadi. Jahannam ahliga mana shunday nihoyasi yo'q azob, sinov va hasratlar yuzlanadi. Azobning eng qattig'i jannatni Alloh taoloning roziligini boy berib qo'yganlari uchun hasrat chekishlaridir. Allohning roziligi kabi eng oliy ne'matni dunyodek arzimas matohga sotganlarni anglagan paytda bu hasratning achchiqligi ichida bo'lmas darajaga yetadi va ular buni butun vujudlari bilan to'xtovsiz his qilib turadilar. Ey Robbim, sendan jahannam azobidan panoh berishingni so'raymiz."